Assalomu alaykum barchaga YouTube kuzatuvchilari. Assalomu alaykum Ravshanbek. Bugun shanba Optum qo'y bozorini sizlarga video obzor qilamiz. Qo'ldan kelgancha assortiment qilib, har xil qo'ylarimizdan qo'chqorlarda xilidan video obzor qilib o'tamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike qilib, kommentariyada o'zingizning fikringizni qoldirishingiz mumkin. Va o'n tomonda qizil nimani bor, obuna olib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi bizga. Bular qo'chqor aka? Bular sog'liq. Ha, bular sog'liq, ha, bo'g'oz. Mashoy keyingi oyning boshiga tug'adi. Ha, mashoy keyingi oyning boshiga tug'adi. O'rtasigacha tug'adi. Bu nechinchi tug'ish bo'ladi? Ikkinchi tug'ish, birinchi tug'ish, uchinchi tug'ish, shunaqa yosh qo'ylar. Ha, yosh qo'ylar. Nech puldan endi? Optumga nech pul, donaga nech pul? Donaga kattalarini 27-28 dan deyapti. Qimmatmasmi? Yo'q, bitta kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz, kelishtirib. Biz obunachilarga kelishtirib berasiz. YouTube'dan keldik desa, kelishtirib. Bo'ldi, kelishtirib beramiz. Qo'ylar. Xo'p, donaga nech pul dedingiz? Kattalar 27 dan endi kelishtiramiz-da. Aha. Optumga? Optum 2.5 dan deyapti. 2.5 dan tushib beriladi. Ishonchli yeb ichishi yaxshi, ayb bo'lsa qaytib olib, uni boshqa beramiz, yopib beramiz. Ha, bir hafta yeb ichishini sinab olsa bo'linaveradi. Qat qo'ylarim? Shetdiki, yazamonni qo'ylari. Xo'p, keyin aka shu obunachilarimizga qisqacha qo'yolayotganda nimalarga e'tibor berishni aytib o'ting. Misollar tishiga qarab qatdan biladi. Tishini bunda ko'rsa o'zi biladi. Keyin nima demoqchi edim? Xullas, oyoq qo'l uzoqroqini olsa o'shalar yaxshiroq. Yaxshi yetiladi deysizmi? Bolani ham yaxshi beradi, keyin oyoq qo'yini sotganda ham yaxshiroq pulga sotadi. Ha, sotishda ham qiynalmaydi. Xo'p, agar sizga aloqa chiqsa, chiroyli qilib qilib berasiz, qo'ylardan. Qanaqa qo'y? Zakasiga qarab. Sog'liq deydim, qanaqa qo'y deysizsa qilib beramiz. Nomeringiz necha? 99lik. 99lik. 868. 868. 1160. 1160. Ismingiz? Ozodbek. Ozodbek akamga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p do'stlar, hozir sizlarga sog'liq bo'g'oz qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Keyin bolaliklari ham bor ekan-a. Xo'p, bolaliklar qaysi endi bular ekan-a? Qancha bo'ldi bularga? 5 kun bo'ldi. 5 kuni. Ona bola nech pul? 3.5. Qaysi buni onasi? Monisi. 3.5 mi? Qimmat emasmi? Bitta kelishtirib berasiz-a? Obunachidan. Tug'ayotganlar qanchaga tug'adi? Uzoqi bor. Mashoy keyingi oy 15-yil tug'ib bo'ladi. Mashoy keyingi oyga tug'adi. Optumga nech pul, donaga nech pul naqa berasiz? Har xil bo'ladi. Misol, deyman, nech pul? Nech puldan nech pulgacha? 4 milliondan 3 milliongacha kami bor. 4 milliondan 3 milliongacha kami bor. Nomeringiz necha? 99lik. 367. 1918. Qo'yaylik. Xo'p do'stlar, mana sizlarga qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana dummasini ko'ryapsizlar. Raketa dummadan. Nech puldan endi aka bular? 4 milliondan kami bor. 4 milliondan kami bor. Optumga qanaqa? Optumga. Optumga. Bittasi 4.5. Aha. Qo'chqor-a bular? Optumga 36dan beriboradi. 36dan beriboriladi Optumga. Trevazim qancha chiqadi aka? 90 kilo. 90 kilo. Qaysi nomerda qo'yalay? Ha, qo'yaverim 99lik. 99lik? 036-26-02. 036 26-02. 22 06. Ha, 26-02. Xo'p, do'stlar, mana keyingi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Qo'chqor-a bular? Necha yosh? 1 yashardan 2 yasharga boryapti. 1 yashardan 2 yashargacha boryapti. Optumga nech pul, donaga qanchadan qilib beryapsiz? Optumga 21dan ketaveradi. Optumga 21dan. Donaga? Donaga 10 balandroq. Necha balandroq? Qatti qo'ylarimi? Qirg'iz qo'ylari. Dastlabkalar ham qilib beraverasiz, kelishib olasiz. Dastlabkasini kelishamiz. Kelishib olinsa qilib beriladi. Nomeringiz necha? 91lik. 91lik. 681. 681. 06. 06. 06. 06. Bo'ldi aka.
keyingi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Qo'chqora bularga? Qo'chqora ekan. Necha yosh? Tish buzgani ham bor, endi buzayotgani ham. Ha, tish buzgani ham bor, endi buzayotgani ham bor. Tish buzish boshladi bular, sheriklari ham buzish boshladi. Aha. Eng kattasi bizdi. Xo'p, donaga necha pul, optunga necha pul qilib berasiz biz obunachilarimizga? Donaga 23 ta ekan. Optunga. Ha, donaga. Donaga 23 ta. Optimga 22 ta. Optimga 22 ta qilib beriladi. 10 tos. 10 ta dan. 10 tosi? O'zi 10 ta. Ha, shetda 10 ta. 10 ta terror degani. Aha. Qaysi nomer dedingiz? 99. 99. 931. 931. 83. 83. 50. 50. Xo'p do'stlar, mana keyingi qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana ranglari ham qop-qora, sariqlardan ham bor. Xo'p, qatti qo'ylar aka bu? Qirg'iz qo'ylari. Qirg'iz qo'ylari? Ha, bo'ldi. Endi bilmayman bularkanda. Xo'p, optimga necha pul, donaga qanchadan? 21 dan qilishyapti hammasi. Optimga. Donagachi? Donaga 24, 23, 22. Hozir bular necha nima? Necha yashar? 2 yashar bular. Yaxshi qo'ylar ekan-ku. Dastavkalar ham qilib berilaveradi, kelish bo'lsa. O'zbekiston bo'yicha. Nomeringiz necha? 90 li. 90 li. 582. 582. 66 82. 66 82. 82. Xo'p do'stlar, mana keyingi qo'chqorlarni ham video qilib o'tamiz. Xo'p. Necha yashar bular? Yo'q, qo'zi. Ha, qo'za hali. Nimaga bo'lib olaylik? Optim. Optimga necha pul, donaga necha pul? 2 milliondan ham kam bor. Qimmatmasmi? Kelishtirib berasiz, obunachilar. Donagachi? Bir xil. Ha, bir xilmi? Dastavkalar bor. Dastavka bor. O'zbekiston bo'yicha. Qaysi nomerdasizlar? 163 90 li. 90 li? 163. 163. 92 92. 92 92.